Hammaga salom bolalar, sizlar bilan men Renzo. Do'stlar, bugungi video roligimiz qanday bo'ladi? Bugungi video roligimiz nimadan iborat bo'ladi deganlarga, bugungi videoda qanday qilib Wi-Fi ulansak bo'ladi. Sizga skanerdan ulab qo'yibdi, lekin uni kodini bilmaysiz. Qanday qilib o'zib kirishni o'rgataman. Redmi telefon, boshqa telefonlarda ham ishlaydi. Men Redmi telefon uchun o'rgatyapman. Takyotimi? Wi-Fi bu yerdan hozir Strankaga kirib olamiz. Hozir Stranka bo'limidan Strankadan qidirib ham yotmaymiz. Undan ko'ra dungdagi Wi-Fi ni ustiga bir bosamiz. Mana bu yerdan bu yerda mana bu skanerni screenshot qilib olamiz. Mana men screenshot qilib oldim. Endi buni qaysi qidiruvga beramiz deganlarga, yoki mana ko'rsataman. Bu yerdagi hamma mana buni ko'ryapti. Skaner. Sizlarda yo'q bo'lsa, uni ham o'rgatib o'taman. Skanerga bosib, mana yuklagan. Hozir mana bu yerdan maynaga yuklagan maynamizni beramiz qidiruvga. Bu yerdan mana Wi-Fi'mizni nomigacha chiqardi. Ko'rasizlarmi? Keyin mana ana shuni ustiga bitta tirsillab bosamiz. Bu yerdan mana kodi chiqib keldi. Voy! Mana kodi. Endi menda bu programma yo'q deganlarga, mana skaner qilgich programmam yo'q menda deganlarga, shu Google ga kiramiz. Google olasdan yangilagan. Bu yerdan buni hamma ko'rib turibdi. Shuni ustiga bitta bosamiz. Boyni yuklagan. Mana buni ustiga bosamiz. Va o'zi mana skaner va mana ko'rishingiz mumkin. Like bosamiz, komment yozib ketamiz. Hammalarga rahmat, videoni tomosha qilganlaringiz uchun. Ikkinchi video chiqishi uchun like va podpiska bosib ketamiz. Valla ikkinchi qism chiqadi.